Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu Tilla alaykum. sotmoqchimidingiz? Da, sotmoqchi edim. Ha, ko'ringizchi. Bo'la qolayman, yomg'irda ivib ketdim-da. Holatlari yaxshi Sovqatib ekan. qolyapman-da. Bo'ldi, yuring, ichkarida O'zingiz gaplashamiz. tashlang, bo'la qolayman, qo'rqyapman, bo'ling. Hop, hop. Tillalaringizni quritib oldinglar, hozir gram o'ynayveradi, qo'l bo'lib ketibdi. Xo'p. Chaqmoqdan qo'rqasizmi? Ha, qo'rqaman, bolalikdagi travma bor-da. Jonim Rahmat. emas. Qo'l bo'lib ketibsiz. Juda. Ob havo bunaqa emas edi o'zi. Voy, shunaqa. Mana men sizlarga kelyotgandim o'zi. Grammini ko'ringlar. O'zi u bu joyda narxlatdingizmi? Yo'q, men to'g'ri sizlarga kelyotgandim. 99,67 gramm. Narsangiz holatlari yaxshi. Probalari Taqilmagan o'zi. 5,85. O'zi qirilgan joyi ham yo'q ekan hatto. Da. Men sizga tekis 1 million 100 dan qilib beraman. Xo'p. 109 million 637 ming so'm bo'lyapti. Qo'shing ozgina, men o'zi to'g'ri sizlarga kelyapman-u. O'zingizdagi narxda hisoblayapman-u. Qo'shing ozgina. To'g'ri qiling. Instagramdan ko'rib kelyapsiz, to'g'ri? Bitta o'zingiz qilib berasizmi? Bo'ldi, sizlardan aylansin. Bo'ldi, 110 million tekis qilib beraman men sizga. Bo'ldi, kelishdik. Xo'p. Mana bu 100 million. Pochkalar o'zi sizga tayyorlab qo'yildi. Mana bu 10 million. Общий 110 million bor. Bo'ldi. Rahmat. Rozimisiz? Sizlarga. Da, roziman. Bo'ldi, mana shunaqa yaxshi Charchamanglar. izdellar bo'lsa olib Xo'p, kelavering. barakasini bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Nima qilib endi kichkina uzvini qo'lingizga taqib oldingiz, opa, u Sotaman ko'kartirib tashlaganda dedim. qarang. Sotishdan oldin bitta taqib ko'ray deb taquvdim, chiqmay qoldi. Man bilmadim, faqat kesamiz, boshqa iloji yo'q. Voy, mayli, kessangizmi, nima qilsangiz ham, mana shuni Aylantiring olib qo'lingizni. qoling, sotishim Aylantiring, kerak. qo'ying mana bu yoqqa qo'lingizni. Voy, yechildimi? Sabr qilib turing endi ozgina. Voy. Qo'lim ishib ketdi. Ishaddi, opa. Ikkita, Qarang. ikkitami, uchta razmer kichkina uzuk taqib olibsiz qo'lingizga. Mana bu 85, buni ham hisoblaysiz, xo'p? Xo'p, mana buningiz 5.83 ekan. Prям Ha, probasi 83 turgan joyidan kesdim man. Xo'p, mana buningiz 5.85. Xo'p. Keyin цепочкам ham bor edi. Ko'rsaturing, ko'rsaturing, man narxlab turaveraman. 899 gramm, 5.85 bilan 5.83. U yerda toshi bor, 0.6 minus toshiga 839 tillasini o'zini bersa, ko'paytiramiz 1 million 50 mingga bugungi kurs bo'yicha 8 million 809 ming, 8 million 900 ming so'm qilib beraman. Bo'ladi. Mana bu 750 proba цепочкам. Xo'p, 750. Xo'p, but butun ekan, narsangiz yaxshi состояния si. Ketadigan narsa bo'lganini hisobiga 1 million 350 mingdan qilib beraman 1 grammini. 39 million 987 ming, 40 million ровно. Taqalgani bu. Taqalgani. Bo'ldi, bering. Общий summa 48 million 900 bo'lyapti. Bo'ladi. 48 million 900. Bu yerda 45. 3 million 900. Barakasini bersin. Hammasi Yaxshilik to'g'ri? xizmat. Hammasi to'g'ri. Bemalol o'tirib sanab oling xohlasangiz. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Charchamang. Siqib qolibdi buni. Ha, kechadan beri azob beradi. Bolalarim tug'ilgan kunimga taqib qo'yishgandi. Qarang, qo'limni nima qilib yubordi. Qo'l Uzugi ham qisibdimi? uzugidan qizarib ketibdi qo'lingiz. Qiyib olibdi-da. Shuni Mana anaqa qarang, qiling. teringizni buni yechib tashlash kerak. Oy. Oy. Allohga shukr. Ey. Qo'lingizni вообще Qo'limni qizartirib вообще olibdi. Sezmadimi qizartirib qo'lingiz? olibdi. Uzugimni ham oling. Ey. Oling, bolam, oling. Voy, bir balodan mani qutultiring. Oy, oy. Oy, buni ham oldingizmi? Oldim, opa. Voy, baraka toping. Voy, Ey. qo'lingizni вообще qizartirib tashlabdi-yu, ustini shilib yuboribdi. Ha, endi kasalxonaga boraman bu qo'lim bilan. Ha, opa, ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Siqib qolibdi-da, o'zi kichkina ekan sizga. Сразу yechib tashlamabsiz-da. Shunday. Ay, yechilmadi-de. Mana Yigirma siz sakkiz yechib oldingiz. 33 gramm ekan. Bularingiz endi izdan emas, opa, lom bo'ladi. Chunki sindi-yu, lom narxida 980 mingdan bo'ladi, 27 million 763 ming so'm bo'lyapti. O'zi holatlari yaxshi, Voy ko'rdingiz-ku, bolam, kesib tashladim. yangi-ku. Ozgina qo'shib bera olasizmi? Opa, уже lom deb bular kesib tashladimi, ko'rdingiz-ku, ya'ni qo'lingizni ham yomon qilib tashlabdi. Ha, Endi to'g'ri. baribir tilladan ko'ra jon muhim-u. Mayli, bundan ham yaxshilarini taqasiz, xudo xohlasa. Mayli, ha, 27 million 763 ming so'm chiqyapti. Mayda chuyda qilmay 27 million 8 qo'ramizda. Voy, rahmat, mayli shunisiga ham. Xo'p, unda puldan sanayman, opa. Opa, bu yerda 20 million, hozir bu yoqdan yana sanayman. Xo'p. Mana ровно 7 million 8. Mana bu yerda 7 800 000, 27 800 000 bo'lyapti общий. Rahmat, bolam. Allohim savdoyiligi baraka bersin. Rahmat, opa, o'zizga e'tiborli bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling.